Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda oud aloy daraxti bilan so'zimizni yakunlagandik. Bugun 9-dekabr 2020-yil g'oyin harfi va g'oliya bilan boshlaymiz. G'oliya buni rus tilida tsibet yoki tsibetin deyiladi. Bizning tilimizda arab tilidan olingan g'oliya deyiladi. Ushbu narsa muallif, ya'ni tarjimon keltirgan bunga izoh bu tsivetta degan mahsulotning hayvonning bo'lish kerak. Bezlaridan, anal bezlaridan olinadigan suyuqlik, bir sekret. Bu mushuksimonlar oilasiga kiruvchi bir yovvoyi hayvon, o'shani anal bezlaridan olinadigan suyuqlik ekanki, o'zida boshqa hidlarni kuchaytirish xususiyatiga ega ekan. Tabiatda bu shunday bir hududlarda bo'ladiki, o'sha urg'ochi hayvon o'zida ma'lum bir hududga shunday qo'yilar ekanki, o'sha narsa yetilganda unga xabar berib, uni kuchaytirib berar ekan hidni. Bu endi urg'ochi va erkak hayvonlarni o'zaro munosabati uchun muhim ahamiyatga ega bo'lsa kerak. Bilamiz, hayvonlar olamida jalb qilish xususiyatlari bor. Hid bilan, rang bilan Afrika hududlarida, hattoki Sulaymon alayhisalom zamonlarida bizning milodimizdan oldingi 10-asrlarda parfyumeriyada hattoki ishlatilgan ekan. Hattoki bu hayvonni hozirda mana shu xushbo'ylikni olish uchun ko'paytirishar ekan hozirgi zamonda. Xullas, mana shu tsibetin, ya'ni g'oliya haqida so'z ketmoqda. Muallif Imom Suyuti rahimahulloh aytadilarki, g'oliya bosh og'riqlarini qoldiruvchidir. Qalbni, yurakni mustahkamlovchi, quvvatlovchi, yurakni kuchli urishini pasaytiruvchi, tinchlatuvchi. Uni homiladorlikka erishish uchun bachadon halqasi sifatida qo'llaniladi deydilar. Demak, buni o'sha xususiyati o'sha ayollarda jinsiy a'zolar sohasida, bachadon sohada yallig'lanishlarni ketkizib, shamollashlarni ketkizgani hisobiga homilador bo'lish ehtimolligini oshiradi va bu mana shu davolash vositasi sifatida qo'llanilganligi manbalarda hozirgi zamonda ham keltirilgan ekan. Birodarimiz Hindistonda Doniyor tabib Ayurveda sohasida juda ko'p qo'llaniladi bu kabi narsalar deydilar. Ular hattoki ko'z kasalliklarida, o'pka, nafas olish kasalliklarida qo'llanilishi haqida, hattoki isteriya, turli ruhiy kasalliklarda ham qo'llanilishi haqida ma'lumotlarni berganlar. Mana shu jihatdan bu dunyo miqyosida tabobatda keng qo'llaniladi, ayniqsa ayurvedada. Umuman mana shu yerda kelayotgan ko'p mahsulotlarni garchan biz ko'p qo'llamasak-da, Tibet, Hind va boshqa tabobatlarda, ayurvedada ham bu yerda tibbi nabaviyda kelgan ko'plab mahsulotlar keng qo'llaniladi. Shunchaki biz bulardan ancha ortga qolganmiz, tan olish kerak. Afsuski, biz mana shu mahsulotlardan, tabiiy mahsulotlardan keng foydalanishimiz kerak. To'g'ri, bu yerdagi ba'zi narsalar bizda uchramasligi mumkin, lekin uchraydigan atrofimizdagi hayvonot va o'simliklar dunyosi keng. Bizning Mavrunnahr diyorida Ibn Sino ko'p narsalarni qo'llaganlar. Mana shu
mahsulotlarini topib, ularni to'g'ri yo'lda qo'llansa juda yaxshi bo'ladi degan fikrdaman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu g'oliyani yaxshi ko'rardilar va odatda aytardilarki, uni qadriga ko'pincha yetmaymiz. Uni demak, qadrini joyiga qo'yaylik. Uni to'g'ri baholaylik degan ma'noda gaplari bor ekan. Ya'niki, bu yerda ham shu narsani aytayaptilarki, biz buni ko'p ham yaxshi bilmaymiz, qadriga yetmaymiz. Aslida buni qo'llanish doirasi keng degan ma'noda aytmoqdalar. Bu so'zlarini o'ylaymanki, hozirgi aytgan gapimga mos tushadi. Ya'niki, biz ko'p narsalarga e'tibor bermay qo'yganmiz. Ko'p narsani bahosini to'g'ri bilmaymiz, qo'llanilishini. Agar shu narsalarni o'rganib, to'g'ri yo'lga qo'yilsa, ko'plab dardlarni tabiiy usullar bilan davolashimiz mumkin bo'ladi. Dard borki, darmon bor deydi Alloh taolo. Har bir dardga kamida 10 ta shifo tushirganki, biz uni tabiatdan izlab topishimiz zarur. Keyingi mahsulot bu g'izol. Rus tilida gazel deydi. Bizda gazel mashinalari bor. Gazel bu o'sha ohu. Ya'ni kiyikka o'xshagan ohu hayvon tog'li shunday hududlarda bo'ladi. Uning go'shti issiqlik va quruqlikdir. Bu ovlanadigan go'shtlarning ichida eng yaxshisi va eng shirinidir. Tanqis taomlardan desak bo'ladi. U o'zi bilan turli xiltlarni, xulliklarni shimib oladi. Garchi uning, ya'ni mana shu g'izol ohuning go'shtini hazm qilish uchun ko'proq vaqt ketadi. Demak, hazmi juda yengil emas, ammo xiltlarni so'rib oluvchi juda eng yaxshi go'shtlardan ekan. Keyingi mahsulot bu g'urob. Rus tilida varona, bizni tilda qarg'a deyishadi. Odatda asosan 4 xil qarg'alarning turi mavjud deydi muallif. Ularning ba'zilari yirik va qora, ikkinchi turi oq va qora turdagilar. Ular asosan o'limtiklar bilan oziqlanadi. Ularning go'shti haromdir, man etilgan iste'molga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, 5 ta narsa borki, ularni qayerda ko'rsangiz harom hududlari bo'ladimi yoki undan boshqa joyda bo'ladimi o'ldirishingiz mumkindir dedilar. Ulardan biri mana shu qarg'a, hamda ularni buzg'unchilar deb ham nomlaganlar. Uchinchi turi qarg'ani bu dala qarg'asi, uni zog' ham deyishadi. Zog' don bilan oziqlanadi. Chiroyli qum rangdagi qanotlariga ega. 4-chi turi g'odof deb nomlanadi. U ham chiroyli qum rangdagi qanotlarga ega. Ba'zilar aytadi, uni iste'molga yaroqli, ba'zilar esa yaroqsiz deyishadi. Haqiqatda esa barcha qarg'alarning go'shti yaxshi emas go'sht. Qiyin hazm bo'ladi. Safro hosil bo'lishiga sabab bo'ladi, hamda mahov teri kasalliklariga sababchi bo'ladi. Tabiblar uning go'shtini taomga qo'shib iste'mol qilishdan qaytarishadi dedi. Mana shunday, demak, ma'lumotlar qarg'a haqida. Keyingi mahsulot bu fa harfidan boshlanar ekan, yangi alifbo harfi. Faniya.
Sitok hını, yani hına gülü. Hınanın gülü ısık şişlerde, usmalarda yordam biradı. Agar onu biror bir cünlü matoga urap koyulsa, u türlü xil hasharotlarni haydaydi. Onu korkutup ketkizishiga sabab bo'ladi. Şi'ab al-Ayman'da keltiriladi bir mashhur hadis. Unga ko'ra Burayda aytadilar ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyayı o dünyada yani ahirette ham en xushbo'y güller içide ushbu xinaning gülü kral hisoblanadi dedi. Yani ki xushbo'ylik jihatidan juda yuqori o'rinda turar ekan. Anas radiyallahu anhu aytadilar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem xushbo'y taratuvchi güllerini ayniqsa xinani juda yaxshi ko'rardilar. Ushbu hadis İmam Bayhaqiydan kelgan. Xinani o'zi haqida oldingi darslarda ham suhbat yuritgandik, uning xususiyatlari haqida aytib o'tgandik. Bu yerda hozir mana guli haqida so'z yuritildi. Keyingi mahsulot bu fujil. Rus tilida redis bu turp. Rediska degan narsa ham bor, u ham turplarning bir turi. O'sha hammasi o'xshash bir oilaga kiradigan turp nav hisoblanadi. Shuning uchun bu yerda biz hozircha turp desak, rediska demasdan, balki rediska bo'lishi ham mumkin, lekin hammasi bitta turga kiradi dedik. Ushbu turpning oziqaviy xususiyati yuqori emas. U o'zida issiqlik saqlaydi, jigarning tiqilmalarini ochadi. U hazm bo'lishni yaxshilaydi, taomning hazmiga yordam beradi, yengillashtiradi. Garchand o'zi qiyinchilik bilan hazm bo'ladi. O'zi qiyinchilik bilan hazm bo'lsa-da, boshqa taomlarning hazmini yaxshilaydi. Turli xil hasharotlarni demek ketishiga sabab bo'ladi uni iste'mol qilish. Turli xil mana bitlarga o'xshagan bitlashda demak foyda berar ekan. Said ibn al-Masayyib aytadilar, kimki agar turpni iste'mol qilsa, yaxshi ko'rsa, unda uning hidiga e'tibor bermasin. U eslasinki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qanday uni iste'mol qilganliklarini dedi. Ushbu hadisga binoan Rasulullah aleyhisselam ham ushbu hidiga qaramasdan turpni iste'mol qilganliklari ma'lum bo'lmoqda va uni iste'mol qilish haqida o'ylanmaslik kerak. Bu nega aytilgan deyilsa, mani hayolimga keldiki, Rasulullah aleyhisselam kimki piyoz, sarimsoq piyozlarini iste'mol qilsa masjidga chiqmasin degan ma'noda. Bu yerda balki buning hidi unaqangi o'tkir emasdir. Ammo yana bir narsani hisobga olish kerak. Ba'zida inson kekirsa, mana shunda yomon hid chiqsa, jamoat joylariga chiqmagan ma'qul deyiladi. Bilamizki, yana shu bilan tugatildi Tibbun Nabaviyda ushbu turp haqidagi ma'lumot. Hozirda shuni qo'shimcha qilishim mumkinki, turp yaxshi balg'am ko'chiruvchi hisoblanadi. İçini biraz qotirishi mumkin. Ayniqsa kesib o'rtasini kovlab ichiga asal sap qo'yilsa, bir necha soatlarga kechqurun qilib ertalabga qilinsa, u erib suvi, turpni suvi bilan qo'shilib iste'mol qilinsa, ichilsa juda balg'amlarni yaxshi ko'chiruvchi hisoblanadi. Garchand bu turp va unga o'xshagan rediskalar birozgina aytilgandek qorinda dam qilishi mumkin, ammo balg'amlarni yaxshi ko'chiruvchi hisoblanadi va boshqa tabobatda qo'llaniladigan xususiyatlari mavjud. Keyingi mahsulot bu fistaq. Pista. Fistashkovoy orexi deydi rus tilida. Pista issiq va quruqdir mizoji. Uni ustida qizil
qobig'i ko'ngil aynib qusishni qayt qilishni va ich ketishni ich surilishini to'xtatadi. Aytishadiki kimki ushbu pistani tuxumning sarig'i bilan iste'mol qilsa hayot quvvatini egallaydi. Ya'ni bu juda quvvatli bir mahsulotga aylanadi. O'zining yuragini mustahkamlaydi, quvvat oladi. Demak, ushbu pista va tuxum sarig'i birgalikda quvvat bir kuchli quvvat manbasiga aylanar ekan. Keyingi mahsulot bu fizza. Kumush, serbro rus tilida. Kumushni taomga qo'shib iste'mol qilish yurakni baquvvat qiladi. Ya'ni bu yerda juda kichkina miqdorda. Albatta bu metal, uni qanday iste'mol qilsa bo'ladi degan savol paydo bo'ladi. O'sha qirindi shaklida qabul qilinsa ko'p bo'lmagan yetarli miqdorda yurakni quvvatlovchi xususiyatga ega ekan. U yurakning kuchli tez urishida yordam beradi, uni sokinlashtiradi. Kumush idishlarda taom yeyish qaytarilgandir. Bu yerda kumush idishlarni ishlatish harom deyilgan. Oldingi darslarda ham bu haqda aytib o'tuvdik, tilla haqida gapirganimizda. Ya'ni bu bir boylik sifatida uni umuman islomda ushbu tilla va kumushda bo'lgan idishlarda suv ichish, taomlanish qaytarilgandir. Lekin shu yerda yana aytib o'tish lozimki, bu qaytariq umumiy. Ba'zi kasalliklarda mana hozir aytib turibmiz, yurakni quvvatlovchi deb turibdi. Shuning uchun oldinlari eski davrlarda, miloddan oldingi sivilizatsiyalarda ham bu qo'llanilgan, tilla ham, kumush ham shunday idishlarda ichilgan. Demak, ba'zi bir kasalliklarda ba'zi istisnolar borki, bu yerda kibr uchun ushbu idishlarni ishlatish emas, balki shifo uchun ishlatish joiz bo'lishi mumkin. Oldingi darslarda maqosidi shari'a haqida gapirgan edik. Ya'ni maqsad nima? Ushbu narsani haromligiga sabab nima? Buni harom qilishdan maqsad nima degan savol qo'yiladi va o'sha maqsadni anglagandan so'ng biz uni ma'lum bir darajada qo'llashimiz mumkin bo'ladi boshqa bir shar'iy to'g'ri bo'lgan maqsadda. Mana shu narsalarni ham anglashimiz lozimdir. Ko'r-ko'rona shu narsa harom qilindi tamom vassalom emas, balki uni nima sababdan harom qilindi, to'g'ri, ba'zi narsalarni bilmasmiz, hikmatini ham anglamasmiz. Unday holatlarda qat'iy bo'lgan narsalarga rioya qilamiz, hikmati keyin ma'lum bo'lar inshaalloh. Ammo ixtilofli masalalarda yoki maqsadi ma'lum bo'lgan narsalarda ish kengdir. Keyingi mahsulot bu fukka. Buni rus tilida piva deyishibdi. Bu bir sharob, may, musallas desak bo'ladi. Pivani bilamiz, bijg'itib olinadi. Turli mahsulotlardan olsa bo'ladi. U ya'ni ushbu may oshqozon va asab tizimi uchun zararlidir deydi muallif. U yillar, demak, yil hosil bo'lishini kuchaytiradi, sabab bo'ladi. Bilamizki, mana hozirda turli vino, qizil vinolar bor. Pivo, mana pivo haqida gapiryapmiz. Buni ham foydasi bor deydiganlar yo'q emas. Albatta foydasi bor, hattoki aroqni ham foydasi bor. Ammo oldingi darslarda aytganimizdek, umumiy olganda
taroziga qo'yganda foydasidan ko'ra zarari ko'proq. Alloh taolo ham ushbu xamr haqida bilsangiz foydasi bor, ammo zarari ko'proq degan ma'noda oyatlar tushirganki, ketma-ket bosqichma-bosqich ushbu xamrni, ichimlikni, mayni harom qilgan. Ba'zi kasalliklarga foyda bo'lishi mumkindir, lekin umumiy olganda tibbiy nuqtai nazardan ham ushbu pivo oshqozon va asab tizimiga zararli deyilyapti. Hozirda yana qo'shimcha qilib aytish mumkin, buyrak uchun ham zararli. Qancha pivo xo'rlarini bilamizki, buyrak kasalliklaridan, semizlik va oshqozon kasalliklaridan azor chekib, azoblanib oxiri umrini qisqa bo'lishiga o'zlari sababchi bo'lmoqda. Pivniy drojji degan narsa ham bor, u biroz boshqa narsa. O'shandan olinadigan mahsulot qaysi bir darajada mikroelement vitaminlarga boy deyiladi. Ammo uni ham qanday olinishi inobatga olinish kerak va uni o'rnini bosuvchisi bo'lsa, ushbu pivodan foydalanmagan ma'qul. Bu mana shunday o'zimni shaxsiy xulosalarim. Va so'nggi fa harfida tugovchi mahsulot bu filfil yoki fulful ham deyishadi. Bu perets rus tilida, o'zbek tilida murch. Peretsni ham rus tilida krasni perets bor, chorni perets bor, struchkovi perets deb qalampirga aytiladi. Chorni perets bu yerda nazarda tutilgan, chunki filfil arab tilidan bu murch deb tarjima ko'rdik. Murch o'sha qora murch issiq va quruq mizojli bo'lib 4-chi darajadadir. Demak, o'ta issiq va quruq mahsulot ekan. U issiqlikni hosil bo'lishini kuchaytiradi. Yel gazlarning hosil bo'lishini esa kamaytiradi. Mana shu xususiyati bilan demak, biz uni to'g'ri qo'llashimiz mumkin. Muallif shu bilan tugatgan ekanlar ushbu mahsulotni fa harfi bilan. Murchni xususiyatlari haqida zamonaviy tibdan va tabobatdan gapirsak ham gaplar ko'p. Muhimi bu insonni o'sha sovuqligini, xulligini oshib ketgan vaqtda quritishga, qizdirishga yordam beradi, ishtahani ochadi va boshqa ko'plab foydali xususiyatlari bor. Albatta, buni ham me'yori bor, suiiste'mol qilmaslik va o'rnida qo'llashlik. Keyingi harfni inshaalloh keyingi darsda boshlaymiz. Kisa, agurets, bodring haqida. Alloh taolo o'zi ilmimizni foydali bo'lishini, ziyoda bo'lishini nasib etsin. Xayr barakotlarini ziyoda etsin. Talib ilmlarga zihin zakovatini, xotirasini yana ham yaxshi bo'lishini, ilmlarni yaxshi egallab insonlarga ko'p manfaat tegadigan bandalardan bo'lishlikni nasib aylasin barchamizni. Keyingi darsda suhbatlashganimizcha xayr deb qolamiz. Botimizga fikr mulohazalaringiz bo'lsa, yozingizlar. Shunda suhbat uyushtirgan bo'lamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.